Har qanday CC kremni orqada qoldiradigan Levine CC kremi. Tarkibida 50 SPF bor, ajinga qarshi namlantiruvchisi bor CC krem. Surilishi juda ham yumshoq. Zagmi CC kremiga o'xshab qizarib qolmaydi. Ko'rinishi boshqa CClarga nisbatan buniki yashil chiqadi. Qolgan CClar oq chiqardi. Bu esa namlantiruvchisi kuchliroq bo'lgani uchun, ya'ni ajinga qarshisi ham bo'lgani uchun yashil chiqadi. Комбинированный, жирный, hamma кожа ga yaxshi tushadi. Har doimgidek CC kremlarni qo'l bilan suramiz, спонж da surmaymiz. Yuz tanlamaydi, quruq yuzga ham, yog'li yuzga ham birday kechadi. CC kremlar yopmaydi degan qizlarimiz xato qiladi. Aynan shu brend CC kremi yaxshigina yopib beradi. Ko'rishingiz mumkin, yuzimni tiniq qilib qo'yadi. Yosh tanlamaydi, 20 yoshdan keyin bemalol ishlatishingiz mumkin. Bu qorachidan kelganlarga ham, oqlarga ham birday tushadi.